Ovozi ham zo'r ekan akalar. Ko'ringlar. O, sostenasiz tayyor mana Dongfeng Hammer stilda. Hozir обзор larni so'raymiz egalardan. Xudo xolasa. Vidlari ham hamma yog'i joyida ekan. Akamiz nima deydi? Juda muomalali insonlar, xushchaqchaq insonlar. Shuncha paytdan mana обзор qilamiz. Ha aka? Ha, ha. Ancha nima deydi? Xudo xohlasa, Ko'ngilga yaqin hali insonlar. beramiz, ha. Maza qilib Xudo xolasa baraka topasiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Tayyor uka, menda mana Dongfeng bor debdi. O'zinglar telefon qilsanglar ham bir maza qilib gaplashasizlar. Xudo xolasa sotilyapti. Nechinchi yil aka? 14. 14-yil. Olinglar mana. Yurgan точно sini aytib beraman. Точно sini ayting yurganini. Mana. 404 ming yurgan ekan. Краска si qanaqa endi? Zohidjon aka. Kraskasi 85% joyda родной. Endi etib-etib bo'lishi bo'lgan bo'lishi mumkin. 85% родной Ha. deb aytyaptilar. Xo'p. Oldi, orqa, rama hamma joyda butun. Tekshirib olaverasizlar akalar, mana kelib tepasida barakani qilib minib olib ketaverasizlar. Oynalar elektronli ekan. Elektron, ha. Nechtalik motor bo'ladi aka bu? 64 ta katta, eng katta motori. 64 ta eng katta motor. Bu Dongfenglar Bu sepligida bu. Ha, bu sepligimi? Sepligi bu. Endi bu brend bilasizlar, bu kecha kelmagan, shu changanlar bilan bir xil kelgan bular. Ha, Ha, bir xil 2014 dan beri mana ishlatib, zapchasi muammo bo'lmaydi. Zapchasi nava, zapchasi. Changanlar Muammo. 2.70 bo'lsa, bu necha bo'ladi? 2.92. 2.90 ham uzun. Почти 3 metrda. Ana, gabarit jihatda mana katta uzunroq ekan. Listlar Ham tayyor, seplar, ham haligi. listlar ham tayyor qoplatib qo'yilgan ekan, qaranglar. Tentga ruxsati bor. Bort tentga ham bo'lgan. Ha, любой dokument chiqadi. Gazi nechta usta? 90 ta, 80 ta. 90 ta, 80 ta shunaqa atrofida. Xudo xolasa, ramalari butunmi aka? Kamchilik yo'qmi? Zo'r, ha, hech qayerda ayb yo'q buni. Xo'p, Ham 1 gramm ham masala yo'q. narxini 6,5 ming deyapman. Endi kelishtirib beraman. Xudo xolasa Beramiz, ha. bir oladigan haqiqiy olaman deb mana yoqtirgan inson bo'lsin, ha? Akamiz chiroyli Beramiz, xudo xohlasa. kelishadigan insonlar telefon qilsanglar Namangan turibdi, olib maza qilib ishlatasizlar. Bitta shu xolos, ha? Ya changan ham. Changan ham bor, ha? Hozir bozorga chiqmadimi u? Yo'q, u tayyor bo'lmadi. Aha. Qanaqa changan? Yili necha aka? Qanaqasidan? Bozorga o'xshashi bormi u changan? 14 mana mana shu mashina bilan bir xil. Ha, mana bu bilan bir xil. Promtovarnimi u? Nima, ha? Холодильник. Ha, refrigerator, ha? Refrigerator. 14 69 talik. 69 talik. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Yo'q, 1 gramm masla yemaydi u ham. Ramalar hamma joyda butun. U ustini освежить qilib yuborganmiz uni. Vallahi. Uni necha pul qilib berasiz? Uni 6000 ga ozgina kelishtirib beramiz. 6 kam bor. Xullas, o'rtada 6,5 kam bor. Uni 6 kam bor deyaptilar. Endi telefon qilsanglar, Telegramdan tashlab berishaveradi changanni ham. Chipcha variant bo'lib qolsa-chi aka? 1000 so'm, 5 so'm yetmasa kelishamiz. Vallahi. Telefon raqam 93 93lik 952 952 58 88. 58 88. Zohidjon aka deydi. Maza qilib mana olinglar, maza qilib minasizlar, xudo xolasa o'rtoqlar. Aka bozoringizni bersin. Yasha. Siznikini shu alohida yakka qilib bitta qilib Gap chiqaraveraman. yo'q o'ng'ala. Yasha. Bozoringiz bersin aka.